Marhum prezident Islom Karimovning nevarasi, qamoq jazosini o'tayotgan Gulnora Karimovaning qizi Londonda. 20 yoshli Imon Karimova o'zining Instagram akkauntida samolyotga chiqish taloni fotosuratini e'lon qildi. Pasatka taloni Istanbuldan Londonga 29 sentyabr kuni soat 1 da parvoz qilgan reysga tegishli ekanini ko'rish mumkin. Yana bir suratda Imon aeroportda uning kompyuter va boshqa texnikalardagi ma'lumotni o'chirib tashlash maqsadida soxta janjal uyushtirilgani haqida yozdi. Onam endi uyda, shuning uchun ham biror muhim narsa izlagan bo'lishlari mumkin. Bunchalar ahmoqlik deb yozdi u. Uning onasi haqida biroz keyinroq. Imon o'z followerlari savollariga javob berar ekan, Britaniya poytaxtiga o'qishga kelganini bildirdi. Bosh prokuratura bizga Imon Karimovaning O'zbekistondan chiqib ketganini tasdiqladi. Imon Karimova o'z sahifasida siyosiy mashmashalarda qatnashish niyati yo'qligini ham yozdi. Matbuot va boshqalar savollari sonidan shokka tushdim. Atigi ikki so'zim tufayli biz faqat o'z hayotimizni kechirishni istaymiz. Hech qanday siyosiy masalalarda qatnashishni va bu yillar davomida boshimizdan kechirgan barcha dahshatlarni qayta ko'rishni istamaymiz, deb yozadi Imon Karimova. Imonning akasi Islom Karimov ko'p yillardan beri Londonda yashab keladi. U o'tgan yili Britaniyadan siyosiy boshpana olgan edi. 2 yil avval bizga bergan intervyusida esa Islom o'z singlisining Toshkentda qolishi onasining omon qolishiga kafolat ekani haqida aytgandi. Sinka сейчас живёт в отеле Turkiston. Singlim hozir Turkiston mehmonxonasida yashayapti. Fevralda uni oyimdan ajratib, shu mehmonxonaga joylashtirishgan. U erkin harakat qilishi mumkin, lekin o'sha yerda uxlash kerak. U oyimsiz bir joyga bora olmaydi. Uni mamlakatdan chiqarib yuborishmoqchi bo'lishyapti. Lekin u oyimsiz hech qayerga ketmoqchi emas. Chunki agar u ketsa va oyimga biron narsa bo'lsa, hech kim guvoh bo'la olmaydi. Hech kim u bilan muloqotda bo'lmaydi. Chunki menda ham bevosita aloqa yo'q oyim bilan. Agar unga bir kor hol bo'lsa, buni biladigan yagona odam singlim bo'ladi. Oyim tushunadiki, singlim men bu yerda qilayotgan ishlarini qila olmaydi. Men bu yerda boshimdan kechirganlarimni singlim ham boshdan kechirishni istamayman. U yoqda u hech bo'lmasa o'z yurtida. Men esa yakkaman. Oilamni ko'rmadim, ko'plab do'stlarimni. Shuning uchun singlim hali u yoqda bo'lishi kerak deb o'ylayman. Singlim oyimning xavfsizligi uchun yagona kafolat. Imon ham endi Londonda. Katta ehtimol bilan akasining yonida. Instagramda chop qilgan suratiga ko'ra, Imon endi nufuzli LSE, ya'ni London iqtisodiy universitetida o'qiydi. Uning qancha o'qishi bizga noma'lum, lekin ma'lumi shuki, LSE da 1 yil o'qish uchun xorijiy talabalar 18-22 ming funt orasida pul to'lashlari kerak. Bu 23-28 ming dollar o'rtasida. Bu pulni Imon qanday to'lashi ham bizga qorong'u. O'zbekiston bosh prokuraturasining aybloviga ko'ra, Gulnora Karimova Britaniyada 4.2 million funt, ya'ni deyarli 5.5 million dollarga ega. Hamda Londonda umumiy narxi qariyb 30 million dollarga teng uy, kvartira va villalarga egalik qiladi. Uning o'g'li biz bilan intervyusida buni rad etgan. Endi Gulnora Karimovaning qayerda ekani haqida. Imon o'z onasining uyida ekanini aytmoqda. 2015 yil avgustida chiqqan hukmga ko'ra, u 5 yilga ozodlikdan mahrum qilingan. Demak, 2020 yilda ozod bo'lish kutiladi. Biz bu borada O'zbekiston bosh prokuraturasiga murojaat qilganimizda matbuot kotibidan quyidagi javobni oldik. Gulnora Karimova qonunda nazarda tutilgan tarzda O'zbekistonda jazoni o'tamoqda. Boshqa hech bir qo'shimcham yo'q. Kotib uning aynan qayerda jazo o'tayotgani, turmadami yoki qiz aytganidek uyida degan savolga aniqlik kiritmadi va tasdiqlay olmayman deya javob berdi. Shu yilning iyunida Gulnora Karimovaning shvetsariyalik advokati uning Toshkentdan 3 soatlik masofadagi qamoqxonada saqlanayotganini ma'lum qilgandi. Avvalroq esa u uy hibsida saqlangan. Tergov ma'lumotlarida aytilishicha Gulnora Karimova 12 yil davomida 51.1 milliard so'mlik aktivlarga egalik qilgan uyushgan guruhni nazorat qilgan. Uning o'g'li buni rad etadi. Islom va Imon Karimovlar bizning savollarimizga hozircha javob berishmayapti. Ammo savollar ko'p.
Gulnora yana uy hibsiga qaytarildimi yoki ozod etildimi? Qanday shart asosida? Imonga berilgan mamlakatni tark etish ruxsati nimadan darak beradi? Nega imon o'zi va onasi haqida ma'lumot tarqatmoqda? Bu uning tashabbusimi yoki kimningdir rejasi? Va nihoyat, Gulnora Karimovaga tegishli ekani aytilgan pullar taqdiri nima bo'ladi?